Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda obunachilarimiz tomonidan yuborilgan savollarni ko'rib o'tamiz. Birinchi savolimiz 4023 darajasini 8lik sanoq sistemasidagi oxirgi raqamni topishimiz kerak. Ya'ni bu quyidagi ko'rinishda bizda berilgan. Mana shunday ko'rinishda shuni oxirgi raqamni topishimiz kerak. Endi buni biz bir nechta usullarda bajarishimiz mumkin. Masalan, birinchi usulimiz mana bu berilgan ifodani quyidagi ko'rinishda ko'rinishini o'zgartirib olamiz. Ya'ni 4ning birinchisi ko'paytirilgan 4ning 22-si bo'lsak bo'ladi. Mana shu yerda hech nima o'zgargani yo'q. Mana 4ning birinchisi bizda 4 bo'ladi. Mana bu 4ning 22-sini ham 4ning kvadratining 11-si bo'lsak bo'ladi. Mana ko'rinishni o'zgartirib. Va endi mana bu 4ning kvadratini bu tomonda yozib olamiz. 4ning kvadrati bizda 16 ga teng. 8lik sanoq sistemasi 16 mavjud bo'lmagani uchun buni 8lik o'tkazib olamiz. İkide butun var. Bu yerde kaldı. Nol ayırsak. Bunu tezkardan yıkadıkken bölsek bu 20'ye teng bölü. 8'likte. Demek bana kaosun içine 20'ni getirip o zaman 4'ün kvadratı 16'ın önüne 20'ni yazalım. 20'nin 11'incisi. Yani bu degeni 11'de 20'ni öz özüge köpaytır degen. Bana şöyle bizde 11'de 20 bu. Bunu qandaydir million bo'lsa ham baribir oxirgi raqam 0 bilan tugaydi. Chunki ana bu oxirgi raqam 0 bo'lgani uchun. Va bu yerga shu sonni keltirib qo'yadigan bo'lsak, 4 karra qandaydir soni 0. Demak, buni 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak, baribir buni oxirgi raqami 0 bilan tugaydi. Bu, demak, bizda birinchi usulda, endi ikkinchi usulimiz o'sha matematikada biz ya'ni sonlarning darajasini takrorlanish, ya'ni nechta oralda takrorlanadi, shulardan foydalanib bajarsak bo'ladi. 4'ün birincisi 4 deyimiz. 4'ün kvadratı bu öz önlükte hesaplayabiliriz. 16. 4'ün kubu 13'tür. 4'ün 4'üncüsü 256. 4'ün 5'incisi ama şimdi iki tadı bu. 1.024. Hani et var besek demek 4, 6, 4, 6 kit yaptı. Şimdi bunlar ne olacak? Bunlar görünüşte yani belirgen önlükte. Şimdi bunlar ne? 8'lik o'tkazib bo'lishimiz kerak. Ya'ni 4'ning birinchisi 4 bo'ladi. 8 ga 4'ning kvadrati 20 bo'ladi. Ya'ni 8 ga bo'lsa 2 butun 0 qoldi. 4'ning kubini demak 8 ga o'tkazadigan bo'lsak, bu bizda demak 100 bo'ladi. Xullas 4'ning 4'inchisi 400, 4'ning 5'inchisi 2000 ana shunday ketyapti mana. E'tibor beradigan bo'lsak, hamma oxirgi raqami mana 0 bilan tugayapti. Mana shuni to 20 uchgacha davom ettirsak, baribir oxirgi raqami bizga 0 bilan tugaydi. Ya'ni mana bu o'nlikda hisob topilishimiz bu bizda 8'likka o'tkazilgan variant. Mana bunday ko'rinishda bajarsa ham bo'ladi, javob 0 chiqdi. Bunday ko'rinishda ham javob 0 chiqdi. Ya'ni sonlarni oxirgi raqamlarida bizda 0 dan mana bu yerda 11'da 20'ni ko'paytirganda 0'ligini bilib 0 deb oldik. Yoki xuddi shunday vaziyatda birlar kelsa ham bizga oxirgi raqamni 0, 1, 5, 6lar bilan mana shu tugagan sonlarni bir nechtasini o'z o'ziga ko'paytirsak, baribir shu raqamlarni o'zi bo'ladi qayta. Ya'ni 0 bilan bo'lgani uchun mana baribir oxirgi raqam buni 0 bilan tugadi. Navbatdagi savolimiz. Kvadrat denklemde cevap mana şu 1 butun önden 0 yani butun kısmı 0 ve kasır kısmı var. Bunu da 3 butun önden 0 bir çıktı diye yaptı. 3 anı mana bunda görünüşte. Yani 0'larını köpaytırgan oldu. 4'te geçer yok ki 5'te geçer. 0'lar görünüşte çıkarsın. Kanda kod yazışımız kere edigen. Bize sağol ki ileride. Şimdi bunu dasturun özünde yazıp bir adı gelmişsek mesela yani kvadrat denklemini yukarı kısmını yazmadık mesela kelin okur kısmını yazalımız. Bizden misal için bana prim yok mesela x bölü x bölü olduğundan elan kulu koyuşumuz mümkün. Bu yolda x bölü denk mesela bana şurada x 2 denk 3 bütün normal. Şimdi biz printte çöp etişte mesela 1 bütün normalde biz nollar sonunu köpaytırışımız için quyidagi ko'rinishda yozamiz. Qo'shtirnoq, bittalik yoki ikkitalik qo'shtirnoqda foiz belgisi, nuqta. Mana shu yerda nuqtadan keyingi son o'sha kasr qismida, ya'ni
nechta nol chiqishini aniqlaydi. 2 ta desa 2. F boshlig'ini yopamiz. Foiz belgisi. Keyin o'sha x1 keladi. Mana shunday ko'rinishda oldik. Ishlab ko'radigan bo'lsak buni. Xotiraga saqlab, F5 tugmasini bosdik mana. Mana bu yerda 2 bo'lgan uchun 2 ta nol oldi. Endi bu yerda 4 ta nol berilgan, demak bu yerda 4 ga o'zgartiradigan bo'lsak, mana bizga 4 ta nol bilan to'ldiradi. Xohlagan ko'rinishda berib o'chiraversak, mana o'chib ketaveradi. Uchini ham xuddi shunday ko'rinishda, shuning ichida yoki alohida e'lon qilishimiz mumkin. Nuqta, masalan, 4 ta nol, F, keyin qo'shtirma yopib, foiz belgisi x 2 deymiz. Qavs yopamiz. Keyingisi ham xuddi shunday ko'rinishda bosim qilishimiz mumkin. Nollarni solma yoki mana o'sha kasr qismidagi nollarni yozishda mana shunday ko'rinishda yozishimiz mumkin. Navbatdagi savolimiz. Dastur natijasini aniqlang degan A, O, 0, 0, B, 1010. Keyin GX bize A berilgan. Endi bu 16'lik sanoq sistemasida A'ni ifodalashimiz kerak, mana bu yerdan olishimiz kerak. Ana bu yerda B degani bizda bin, ya'ni binar 2'lik degan. Endi bu yerda mana bu berilgan sonni, ana 1001 ni 16'likka o'tkazadi. Ya'ni 1001 B ga tengmiz. Demak javob bo'ladi 0 x B bo'lib. Ya'ni bu B degani mana bu B emas, bu binar, mana bu B, ya'ni 1001 16'lik sanoq sistemasi 2'likdan 16'likka o'tsak, bu bizda B ga teng. Demak, mana dasturni o'zida shuni bajarib ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda A teng 0 B 1011 print demak, bizda keks A deb yozadigan bo'lsak, mana bizda mana bu B degani 16'likdagi B. Masalan, kelib mana buni 1010 qiladigan bo'lsam, bu A ga almashadi endi. Mana A bo'ldi. Yoki xuddi shunday umuman bu yerda sonlarni davom ettirish mumkin. Masalan, 1010, 1011. Bu degani 4 tadan ajratadigan bo'lsak, B A bo'ldi. Natija. Mana B A. Demak, berilgan 2'likdagi sonni 16'likka o'tkazish. Yoki bu yerda oqit qo'yishimiz mumkin. Oqit qo'yadigan bo'lsak, bu o'sha triada jadvalga asosan 3 tadan xonalarga ajratib bo'ladi. Demak, bizga bu 3 bo'ladi, bu 5 bo'ladi, bu 2 bo'ladi. 2 deb 3 bo'lyapti. Ya'ni bu B deganimizda o'sha binar 2'lik degani, ana bu yerda O kelsa oqit 8'lik degani, X kelsa bu 16'lik degani. Ya'ni mana shundan bilib olishimiz mumkin. Demak, bizda hozir bizda O B bo'ldi javob. Yoki boshqacha savol, masalan, shuni teskarisi bo'lishi mumkin. O X masalan A B bo'lsa. Endi bu degani X, ya'ni 16'likda berilgan degan ana bu. Endi buni masalan 8 ga o'tishimiz mumkin yo'q, masalan 1000 deb 2'likka o'tishimiz mumkin mana. F5. Mana 2'likka 1000 2'likka o'tdi demoqchi va ana bunday A 1010 B 1011 bo'ladi demoqchi. Ya'ni ana bu A bilan B'ni 2'likka o'tkazyapmiz. Mana shunday ko'rinishda yoki bu yerda O qo'yadigan bo'lsak mana. Mana O qo'ydi, bu demak 8'likka o'tdi degani. Mana shuni bizga A bilan B'ni 8'lik ko'rinishini ifodalab berdi. Demak, bu yerda javob bizda mana shunda O X B bo'ladi. X degani mana bu X, ya'ni o'sha 16'lik degan bizga. Demak, B kelsa binar 2'lik bo'ladi, O kelsa 8'lik bo'ladi, X kelsa demak X bizda 16'lik bo'ladi. Hozir bu berilgan mana bu 2'likdagi sonni 16'likka o'tkazdi va B degani ana buni, ya'ni 1011 ni B 16'likdagi ifodasi bo'ldi. Oldinroq xabar qilgan edik, Nozimbek Zarifov nomli maxsus Telegram bot ishga tushirilgandi. Bu orqali biz o'sha attestatsiya test jarayonlariga tayyorlanishimiz mumkin. Bu yerda, demak, testlar bir nechta baza shaklida shakllantirilgan. Bundan tashqari, har bitta o'sha test savollari video dars ko'rinishida keltirilgan. Bu yerda ikki qismdan iborat va biz o'sha kerakli mana bu yerdagi raqamni ustiga bosadigan bo'lsak, mana bizga o'sha test savolini video dars shaklida bizga ochib berdi va mana shu yerdan ham ko'rib olishimiz mumkin. Bundan tashqari nazariy qismlar uchun bizda, demak, bu yerda video darslar keltirilgan, kerakli bo'limni
tanlab biz o'sha video darslarni ko'rib olishimiz mumkin. Testlarni Word varianti elektron shakli ham bazalari keltirilgan. Yana mana shularga qo'shimcha sifatida yana bir yangilikka qo'l urdik, ya'ni bu bizda yopiq kanal ishga tushirildi. Ya'ni bu yopiq kanalda biz mana bu yerda yopiq kanal bu yerda test yechimlarini yozma ko'rinishda mana bu yerda keltirilgan. Hozir bu yerda 292 ta savollar yechimi mana shunday ko'rinishda keltirilgan. Bundan tashqari sinov test savollar ham video dars ko'rinishida joylashtirilgan. Ya'ni bizda o'sha sinov testda 40 ta savol mavjud va mana shularni ham video dars shaklida mana bu yerga yopiq kanalga joylashtirdik. Va mana shu Nozimbek Zaripov nomli Telegram botga a'zo bo'lganimizdan so'ng bu yopiq kanalga ham biz a'zo bo'lamiz. Mana shu orqali biz demak attestatsiya jarayonlariga to'liq tayyor bo'lishimiz mumkin. Navbatdagi savolimiz. 7 ning 27 darajasini 8 sanoq sistemasida qanday raqam bilan tugatyapti? Ya'ni 7 ning 27 darajasini oxirgi raqamni topishimiz kerak. Buni quyidagi usulda bajarishimiz mumkin. 7 ning birinchisi bizda 7. 7 ning kvadrati 49. 7 ning kubi 343. 7 ning 4-chisi 2401. 7 ning 5-chisi bu o'nlik deb hisoblaymiz. Ya'ni o'zimizning sanoq sistemada hisoblaymiz. Mana shunday ketyapti. E'tibor beradigan bo'lsak, mana 7 9 3 1 7. Demak, davri 4 taga takrorlanyapti. Endi bularni mana bu 27 darajasini matematikada shunday qilardik. 4 taga takrorlangani uchun 27 ni biz 4 ga bo'lardik. Qoldiq. Bizda demak 3 qolardi. 4 ga bo'ladigan bo'lsa, bu yerda 6 ta butun bersak 24 bo'ladi. Ana bu 3 qoldiq qoladi. Demak, 3 qoldiq bo'lsa, 3-chi darajada turgan sonni olardik. Endi bu o'nlikda turibdi. Demak, buni biz birinchi so'ragan o'sha 8 ga o'tib olishimiz kerak. Ya'ni 340 ni 8 ga bo'lib 8 ga o'tib olamiz. Va bu bizga bo'ladi 527 bo'ladi. Yo'q, mana bu yoqda o'tadigan bo'lsak 8 ga bo'lamiz. Bunga demak 4 ta butun bor 42 32 bo'ladi. Demak 2 3 bizda demak 23 qoldi. Buning ichida 2 ta butun bor. 16, 7 qoldi mana. Ya'ni 42 nechta? 8, 5 ta butun bor. 42. Buni yig'sak 527 bo'lyapti. Ana shu son bo'lyapti. Endi buni oxirgi raqam mana 7 bilan tugaydi. Bizning javobimiz demak 7 bo'ladi. Yoki quyidagi variantda bajarish mumkin. Ko'rinishini o'zgartirib olib 7 ning birinchisi ko'paytirilgan 7 ning 26-chisi deb bo'lishi mumkin. Keyin 7 ning birinchisi 7 bo'ladi. 7 ning 26-chisini 7 ning kvadratining 13-chisi desak bo'ladi. Endi 7 ning kvadrati bizda mana buni bu yerda yozib oladigan bo'lsak, bu 49 ga teng. 49 8 ga yo'q, shuning uchun buni 8 ga o'tib olaman. 6 ta butun bor, 48 ayirsak 1 qoldi qoladi. Buni teskaridan yig'sak 61 bo'lyapti. Mana bu qavsning ichiga 13 birni keltirib qo'yamiz. Mana bu degani 13 ta 61 ni o'z-o'ziga ko'paytiring degani. 13 ta 61. Demak, bu qandaydir milliard son bo'lsa ham, baribir oxirgi raqam 1 bilan tugaydi. Demak 7 ko'paytirilgan qandaydir son 1. Demak buni oxirgi raqami 7 bilan tugaydi. Mana bunday usulda bajarish mumkin yoki mana bunday usulda bajarish mumkin. Ikkalasi ham javob bir xil bo'ladi. Dastur natijasi aniqlangan. A da 14, B da 11, C da 2020 berilgan va format B, C, A berilgan. Va mana bu yerda indekslar berilgan. Ya'ni nimaning indekslari? Mana bu yerda formatning ichida berilgan o'zgaruvchilarning indekslari berilgan. Ya'ni bularni birinchi indekslab olamiz. Ya'ni bizda 0-chi o'rin, 1-chi o'rin, 2-chi o'rin deb mana shunday 0 dan boshlab indekslab olamiz. Va mana bu yerda 2 qo'ygan bo'lsa, demak 2-chi indeksda bizga qaysi o'zgarish turibdi? A. Demak, 2-chi o'rinda 2-chi indeks A turgan bo'lsa, A ning qiymati keladi. Ya'ni mana bu yerda demak 14 keladi. Bo'lingan mana bu chiziq 1-chi indeksda C turibdi. Demak, C ning qiymati keladi 2021. Keyin mana bu bo'lish 0-chi indeksda B turibdi. 11 keladi. Mana natijada mana shunday ko'rinish hosil bo'ladi bizga.
Mana shunday misol berilganda doim indekslab olamiz va indeksga mos qiymatlarni keltirib joy-joyiga qo'yamiz. Natija mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Yoki mana bunday berilgan bo'lsa, dastur natijasini aniqlang degan bizda 7 17, ya'ni buni indekslab olamiz 0 1. Endi bu yerda 0 0 deyapti. Ikkita indeks ham bir xil. Yani 0 indeksi ham 7 turibdi, 0 dan 7 turibdi. Demak, buni butun tipda chiqar deyapti. 7 7. Bizda javob 77 bo'lib chiqadi. Ya'ni chunki bu yerda bir indeks ishtirok etmagan, ikkita 0 indeks ishtirok etgan. Demak, 7 turgani uchun bu bizda javob 77 bo'ladi. Dastur natijasini toping degan navbatdagi savolimiz. Minus 15 0,2.06b formatda degan. Ya'ni bu b o'sha binar, ya'ni bin ikkilik degani 6 degani mana shu xona uchun ikkilikka o'tkazilgan son uchun 6 xona xotiradan joy ajratishi 6 xona. Va buni biz agar hozir o'tadigan bo'lsak 15ni 15ni ikkilikka o'tadigan bo'lsak bu 1111 bo'ladi. Va yani 6 xona ajratgan bo'lsa minus ham bitta xona egallaydi minus. Mana bu 1111 turibdi. Mana 5 xona bo'ldi. 6 xona bo'lsa demak oldida bitta 0 bilan to'ldiriladi. Natija mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni buni hozir bu yerda bajarib xonalarni o'zgartirib ko'rishimiz mumkin. Masalan a teng minus 15 bo'lsa bu yerda print ya'ni qo'shtirnoqdan 0 0 6 b va nuqta demak formatdan foydalanilgan va A'ni ekranga chop qilgan. Mana bizga mana shunday ko'rinishda bo'ldi. Ana endi kelib buni masalan 7 qiladigan bo'lsak, demak yana bitta 0 mana qo'shiladi. Ya'ni xotiradan 7 ta xon joy ajratilyapti. Agar kichik beradigan bo'lsak, masalan o'zi minimum masalan 5 xonali bo'ladi bu. Minus bilan mana bu 4'ta 1. Endi 3 beradigan bo'lsak, baribir bu o'sha son o'zicha joyini egallaydi. Ya'ni son o'zi 5 xonali edi, 5 xonali ko'rinishda bo'ladi. Katta ko'proq beradigan bo'lsak, nollar bilan to'ldiriladi. Mana 8 xona ajratilyapti. Bizda mana bu 4'ta ishora uchun va 3'ta 0 va 4'ta son o'zi uchun. Mana shunday ko'rinishda, ya'ni bu B ikkilik degani binar 6, demak nechta xona joy ajratishi mana shuni ikkilikka o'tkazilgan variant bo'lyapti bizda. Hozircha mana shular. Keyingi video darslarda görüşmeyeceğim. Hayır.